Hammaga assalomu alaykum, hurmatli Husanbek.uz kanali muxlislari, e'tiboriga mana bugun biz 2024-yil 11-noyabr hafta kuniga dushanba biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Optim Trikotaj bozoridan video syomkalarimizni boshladik. Videolarimiz sizlarga yoqadigan umiddamiz. 5-6 oylik tanaffusdan keyin Husanbek.uz yana o'z ishiga qaytdi. Sizlarga videolarimiz foydali bo'ladi degan umiddamiz. Kommentariyalarda hurmat saqlagan holda chiroyli fikrlarni qoldirasizlar. Yaxshi-yaxshi chiroyli fikrlar bizga albatta motivatsiya bo'ladi-da. Yangi-yangi videolar tez chiqarib boraveramiz. Hurmatli obunachilarimiz, sizlar uchun mana chiroyli qilib syomkalarni qilib, xudo xolosa YouTube platformasiga joylashga harakat qilaman. Mehnatlarimizni qadrlaysizlar degan umiddamiz. Videolarimizga like bosishni, podlessa qilib qo'yishni unutmaysizlar. Yangi videolar chiqarib borishda davom etamiz. Qani bo'lmasa syomkalarimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana tovarlarimizni ko'rsatishni boshlaymiz. Sifatlariga, hamma tarafiga chiroyli qilib, egasi tushuntirib berishadi. Mana ukamiz, pratikamiz o'zimiz Qo'qon Yahyobek. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Mikrofonni taqib qo'ydik-ku, endi baribir obunachilar bilan so'rashganda salomlashamiz-da. Sizning sizga boshlab oldik. Endi boshlab oldik. Xudo xolosa narxlarni bomba qilamiz degan umiddamiz. Ortda dorilar bor. Chiroyli qilib, atdushi. Endi bu tovarlarni tushuntirasiz endi, materiali qanaqa bu? Qanaqa narsalar bular? Biz vodolazka qilib tikilgan, lapshan angor kali material. Lapshan qalinlagan, tushgan. Qalinligi o'rtacha. Zo'ragan. Razmeri 52'den 56'ya. 52'den 56'ya. 54'ü. 54'ü. Zor. Bunusu için? Bunusu lepşe bu. Bu lepşe ha? Bu yiyem 52'den 56'ya. 52'den 56'ya. Narka. Bu 22.000 paçka narka. 22.000 paçka narka. Yakşı zor. Bu kapışın kamısı kanal materyal bu. Bu Xitoy nachos. Xitoy nachos? Xabana Xitoy nachos deyim ben şu. Yaxshi. Bunisi nechi bu? Buni 24 ming beryapti. 24 ming. Qachon ha? Yaxshi, zo'r. Bu xaba, ha? Aha. Bu nechi bu? Bir xil ekov. Ekov bir xil rasvetkasi bu. Rasvetkasi. Bular ham shunaqami? Ha, bular ham shu rasvetkasi. Mana bular, mana bitta narsa bu bilan bu bitta narsa. Yaxshi, zo'r. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91lik. 91lik 055 055 59 57. 59 57 ekan. Hurmatli obunachilar, savdo sotiq bilan shug'ullanadigan aka-ukalarimiz, opalarimiz iloji boricha kartaga pul o'tkazib berasizlar, mana tovarlar chiroyli chiqarib berishaveradi. Endi alnaqa oldindan tovarni jo'natib berib tushib qolish bo'lyapti-da, o'shaning uchun oldindan chiqarib berishalmaydi, kartaga tashlaysizlar, chiqarib berishadi. Mayli ukam, bozoringiz bersin. Navbatdagi tovarlarimiz vafli velvet, ha? Razmerlari qanaqa? 46-48. Optim narxi bo'lishi 25 ming so'mdan ekan. Tepani o'zi, ha, bular. Yaxshi, mana bular. Akamiz nomer berishdan zerikibdi, bezor qilishdi deyapti. O'shaning uchun o'zim aloqa chiqaveraman. Esi uchun tovar yiqqanda zakaz bo'lsa, olib beraveramiz. Mana bular nechi puldan? 12.5 beryapti-da bular. Endi hali hamma nomer, o'sha nomer olib ber deyapti, nomerni bergan odam qo'yaver, nomer kerak emas deyapti. Nima deysan? Ehtiyotman. Mayli. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana bular 12.5 necha yoshgacha tushyapti ekan bular? 3-4 yosh. 3-4 yosh, ha? Ha, yaxshi. Aka, bular qanaqa narsa ekan bular? Bular ajoyib. İyi bu, özümüzü bu hallardık ama. Assalamu alaikum. Açınsız, sürünsüz. Mikrofon tahva mıydı? Kim demeyi, kimesen mikrofon takıştan koç ya, özümüzü gibi. Bolda ki. Harman, bol yaptı mı hocam? Hocam yapsın işler. Ha, zor, kulağa şükür boşluğa aldık. Çünkü ne kere şiddetimiz. Bu, ne medip tanıştıramız yani abone olsun. Bak, kestimler ki, bunlar. Kestimler ha? 3-4 sınıf çöğerek. 3-4 sınıf çöğerek. Ha. Öten. İkinci sınıf kıyam var ki. İkinci sınıf kıyam var. Materyalı kanat mı? Materyal drap ki. Drap ha? Aha. Öte sifatli mahsulatlar hakkında bana çok iyi.
o'zimizga tushadiganlari ham bor aka. 35 ming ular. Tugmachalari ham zo'r. Kattalari 35 ming ular. Bular 35 ming, ha? Cho'ntakli. Bizga cho'ntakli. Ha, bularchi. Bular 25 ming. Bular 25 ming so'm. Aha. Bular 35 ming. Buchi bu. Bir xil aka 25 ming. 25 ming, ha? Ha, yaxshi. Narxini aytdik, materialni kelishtirib yuboramiz aka. Ko'p-ko'p oladiganlarga kelishtirib yuboramiz. Aloqa uchun telefon nomer 91lik. 91lik 144. Aha. 4043. 4043. Aloqaga chiqib yuborasizlar. Maylovka bozoringizda. Xizmatdamiz aka. Ha.